O'ylanibdi yigitcha, to'y ham o'tib ketibdi. To'ydan keyingi kecha kuyov ichib kelibdi. Yigit kirdi eshikdan, nozik qizga tashlandi. Qiz ham qochdi yo'l biridan, qo'lashmochoq boshlandi. Kuyov dedi, to'xtagin, qaynatmagin qonimni. Qo'limga tushsang agar chiqaraman joningni. Qo'rib qo'ygin dizamni, allalab uxlataman. Ushlab olsam, inangni ko'zingga ko'rsataman. Jon borsa qochdi kelin, axiri charchab qoldi. Kuyov ana shundan keyin kelinni ushlab oldi. Endi kuyov kelinni nima qilsa qiladi, qanday o'tarib kecha buni Farhod biladi. Ertasiga sho'rlik qiz enasiga arz qildi. Dedi, kecha kuyovingiz yurak bag'rim qon qildi. Nima bo'ldi jon qizim? Yomonmikan yigitcha? Bir boshidan gapirchi, nimalar bo'ldi kecha? Kecha esgan kuyovingiz avval rosa quvdilar, yetib oldi oxiri tong otguncha urdilar. Ro'molimni oldi-yu, qaytardilar qo'limni, aylantirib soldi-yu, ko'kartirdi ko'zimni. Aniga qochding, uying kuygur, salimlamay turginda, xotin bo'lsang yeringni aytganini qilginda. Na qilayin oyijon, yonidan qo'zg'atmadi, bu alkash kuyovingiz tonggacha uxlatmadi. Ul quvladi, men qochdim, chartashnima bilmadik, kuyovingiz bilan tonggacha xola-xola o'ynadik. Hech narsa bo'lmabdi-ku, kuyovni kulibdi, dedi qizim oldingda qancha kecha turibdi. Endi senga Allohdan sabr toqat so'rayman, keyingi hayotingda omad to'baq tilayman. O'ylanmagan 91lar xola-xola o'ynamanglar, azillashib birovni qizini qiynamanglar. Omonjon, yoring seniki.